kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 62 test teng massada olingan sulfit angidrit va kislorod bilan reaksiyasidan 20 g sulfat angidrit hosil bo'ldi ortib qolgan gaz takror reaksiyaga kirishishi uchun qaysi gazdan qanday massala talab etiladi sulfit angidrit bu oltingurt to'rt oksidi kislorod bilan reaksiyasidan oltingurt olti oksidi hosil bo'ladi Demak, reaksiyani tenglashtiramiz Xo'p, 20 g sulfat angidrid hosil bo'lgan ekan 20 g, demak reaksiya bo'yicha sulfat angidridni 1 mol 80 g, 2 mol hosil bo'lyapti reaksiya bo'yicha bu 160 g hosil bo'ladi degan reaksiyada 1 mol kislorod ishtirok etadi 32 g. A 2 mol oltin gurt demak to'rt oksidi 1 mol 64 g, 2 mol 128 g bo'ladi mana shunaqa gram nisbatda reaksiya kirishadi bir yuz yigirma sakkiz grammga o'ttiz ikki bir yuz oltmish hosil bo'ladi yigirma gramm hosil bo'lgan bo'lsa agar sulfatan gidriddan qancha reaksiya kirishgan kislorod buni proporsiya qilib topamiz birinchi va qancha so ikki reaksiyaga kirishgan buni ham proporsiya orqali topishimiz mumkin demak to'rt gramm kislorod reaksiyada ishtirok etgan va o'n olti gram oltingugurt to'rt oksidi reaksiyada ishtirok etgan dastlab aytilyapti teng massada olingan sulfit angidrid va kislorod deb aytilyapti bular teng massada olingan bo'lgandan keyin 16 olti gramm sulfit angidrid reaksiyaga kirishishi uchun kislorod ham 16 olti olingan bo'lish kerak chunki dastlab teng massa lekin kislorodni qolgan 12 ikki reaksiyaga kirishmagan 12 ikki kislorod ortib qolgan 16 olti grammdan olingan ikkita gaz dastlab o'n Bunda 16 kisloroddan olingan to'rt oksiddan oltin gugurtni va kisloroddan 16 olti olingan oltin ugurt to'rt oksidni hammasi reaksiyaga kirishgan lekin kislorod ortiqcha berdi. 16 gram kislorodda 12 gram ortiqcha 4 grammi yetadi buni yoq'ishga demak qolgani 12 gram ortib qolgan ortib qolgan gaz takror reaksiyaga kirishishi uchun deyapti demak ortib qolgan gaz bu kislorod takror yana so 2 bilan reaksiyaga kirishadi so 2 dan olishimiz kerak qaysi gazdan deyapti qanday massa talab etiladi so ikki talab etiladi qayta reaksiyaga kirishishi uchun demak ikki mol so ikki buni reaksiyasida ishtirok etadi va ikki mol so uch hosil bo'ladi o'ttiz ikki gramm kislorodga bir yuz yigirma sakkiz gramm so ikki kerak reaksiyasi uchun to'rt gramm to'rt gram reaksiyaga kirishib ketdi o'n ikki gramm qoldi qolgan o'n ikki grammiga necha gramm demak so 2 kerakligini proporsiya orqali hisoblaymiz bu yerda 48 sakkiz so 2 kerak bo'ladi a javobni tanlaymiz